Короче, shuncha narsani paketdagini ko'rsatay sizlarga. 59 ml тройка larni shunaqa asal расцветка lari keldi. Aytaveraman, 70 ming sotganman, 59 ming скидка da, chunki hozir sal arzonroq olaman. Dahshatlari keldi, qizlar, dahshatlari. Qora rangi. Nonligini. Allarim, bunaqadan ham keldi, qizlar. Фигуровка. Ana, endi пижамка larga navbat. Расцветка. Jonon. Bitta расцветка lar keldi, obalam. Bu 59 ml тройка larimiz. Yonida bundoq pirpiragi bo'ladi, ko'kragilarni kattaroq ko'rsatadi. Gavdasi katta, lekin gavdasiga nisbatan ko'kragilar kichkina bo'ladigan bo'lsa, mana shuni olsanglar bo'ladi. Prям ko'kragilarni.